Odam hech balasi yo'q, maska hech bala yo'q. Bitta nuqtadan kidrak. Buni absolyutно firmamsin, похуй морозga. Borsizmi? Bor. Ketdi. Qancha ketdi? Qancha ketdi? 140 mingga. Mashallah. Ketdi. Atning yoshi 7. 16da. 140ga sotilib ketdi deb qo'y. Sotildi tug'anlar. Men izlab kelversin. Assalomu alaykum tug'anlar. Bugun 1 fevral жаңы оокаттагы жылкы базардабыз. Канчага чыкты ушул таяк? 94ga sotildi. 94 миңге сатылды. Жашы кандай экен бул? Кулунбу? Кулун экен туугандар. Машалла. Жакшы кулун экен, а? Жакшы. Кетти. Охо. Assalomu alaykum, taqsir. Bitta otni topib ola qo'yayinmi? Ha, bo'ldi. Bugun 1 fevral bo'lib qoldi. 2023-yilda tug'ilgan. Men Jilqi bozorida ulantaverayin qo'ldan kelsincha. Bizning kanalga qattal bo'lganlar so'z qattal bo'linglar tug'anlar. Yüzlüklerini bergin bana. Так. O жерде бауылдар окшойт. Мансур акеңе чалып туруп айт. 134 миңге сатылды туугандар ушул жылкы. Канча экен? Өмүрүнө атап келдиң. Аталайын деп турабыз. Аттын пулу канча экен? Атты бербейсизби кайда? Аттын пулу канча экен досум? 150 миң сом экен туугандар. Канчага окшойт, а? Канча экен туугандар? Жашы кандай эми? 5 жаш. Машалла. Так. Атты канчада удасыз экен? Канчада удасыз? 120 миң. 129. Бул жашы кандай жашы? Экасы. Машалла. Так, сиз канчада удасыз экен? 110 миң. Жаңасы. Дагы баа болуп кетти окшойт мына жерде. Үстүнө берди дагы тайдын үстүнө. Акам жинди бере берет. Курсаттын эң байы. Ака, жакшы, сиз 6 миң кошконсо мен ыраазы болдум. Бик ака. Битте айтып бермесең. Бик ака. Бик ака. Бик ака мени караң, ака. Бик ака. Эл эгасы 130, 120 кичине коюп берем. 112 120 кичине коюп берем. 110 болсо кетет, 2000 сом коюп берем. Ана дагал суроо. Жок, 120дан кичине коюп берем. Эй, Бериңе, жакшы адам экен. Окуруп кетиппи, бериң, эй. Сиз ham пайдаланат ака. Жок, ака. 10 миң тола кылча бик ака. 10 миң бериң болду, берсе аласыз. Сигарет тасап туруп 10 миң бериң, болду. Берем, берем, эй, бериң, эй, тайга. Раз. Кайсы тай, э? Баягы 94кө сатылган. Кандай иш болду абайга? Секин. Сен бирөөнү тартып койгун эле. Жакшы. Кеп көрүшүп коёлу. Мындай жакшы болгон жерден тартып койгон эң Аз токтотуп. Гана. Кала Каратай кана Каратай? Көрүп коюңуздар туугандар дагы. Үстүнө 10 миң пайдасына сатты. Шултай туугандар. Ә, 94-кө алып, 104-кө сатылды. Я аттын баасы канча экен досум? 250. Жашычы? Жазга 5 жашар. Карабайыр кыргыз жылкысы. Эгерде кимде ким ушул атка кызыккан болсо туугандар, телефон номеруну сурайбыз, бере салабыз. Так. Канча деп атасыңар буну? 120 миң. Жашычы? Жашы апрелде 3кө толот. Апрелде 3кө толот. Машалла. Келишкен. 87 берип атат. 87 берип атабы? Сурагандарга телефонду калтырып коелу ака? 779 79 менен. 32 32 29 29 12 12. Сурап баалашып көрөсүздөр туугандар. Каерде болот ата? Акчабылда. Атчабыда. Акчабыл. Акчабында болот экен. Баалашып көрөсүздөр. Досум, телефонун айта аласызбы сурагандарга? 706 менен 02 05 72 номерге байланышып көрөсүздөр. Пулу канча экен ака? Пулу канча экен? Эси жокпу? Жаман тола экен. Мен бир муну алып калайын, а? 10 алып калайын. Айтылыш баасы 200 миң экен туугандар. Аттын жашы 7 жаш. 7 жаш. Бою 1.70. Бою 1.70. Азыркы ат достор. Телефонуңузду айтып койгула. 78 менен 60 61 97. Ушул номерге байланышып көрөсүздөр. Ат ноокатта болот, э? Ноокатта болот. Канча болду адаке аттын баасы? А? Айтылыш баасы канча өзү? 500 миң. Жашычы? Эки асы. Кызыккандар. Кызыккандар не кылабыз ака? Телефон калтырабызбы? Кызыккандарга чалсын майли. Айтың аны. 778 менен 78 менен 190 190 130, а? Мына байланышып көрөсүздөр. Ат өзгөндөн болобу, а? Өзгөндөн куршабы. Куршаптан болот. Машалла. Болду, айда бересиз. Çok күчтүү болот экен туугандар. Так, мен жыла берейин ага. Кимде? Ушул ат канчага чыкты экен? 100 миң кылды. 100 миң. Жашы кандай экен? 10 жаш. Карабайыр экен, а? Yere. 100 миң сом. Тору аттын баасы канча экен ака? Тору ат канча деп атасыз? 150. Жашычы? Жаңасы. Так, мынау да өзгөчө ат экен. Канча деп атасыз, ака? Эси жокпу? Так. Канча берди ака? 75. 75 миң. Ушул. Охо. Аттын жашы канчада? 8 жаш. Канчада атасыңар эми? 250. Машалла. Улагы барбы? Үйрү дагы болсо керек, э? Бар. Каердин аты? Булатов. Жолу. Акшырата. Канча? Так. Кара аттын баасы канча экен, агай? Так. Мына жерде соода кылууда окшойт. Канча берди достор ака ушуга? 80 миң берди. 80 миң берди атасызбы? Жашы кандай мунун? Канча жаш? 3 жашар. Жазга. Жазга 3пү? Кайсы сатылды акелер? Сарыбы? Канча сатылды? 113 миң. 113 миң. Жашы кандай экен? Жазга пишти. Жазга пишти. 113 миңге сатылды аны. Машалла. Бүгүн чекеден эле сатылып атат туугандар. Баракалла. Сатылды бирок, э? Канчага кетти? Сонун. Канчага? 81 16. Сатабызбы эке кайра? Билбейм азыр. Так. Азаватты канчада атасыздар? 200 кам бар ака. 200 кам бар. Машалла. 200 кам бар. Көк ат десек болобу? Канчада атасыздар муну? 350. 350. Жашычы? Жашы полторашка. Полторашка. Майда чыгат. Полторашка ал ке? Ооба. Машалла. Бою канча экен эми? 165 болсо. 165 чыгып алабы? Машалла. Минги боло элек болсо керек, э? 88. А, 88. Ооба. Бир киши мингизген экен, мен эмес өзүм. Көбү кызыкса керек эми, телефонуңузду айтып коюң эле. Телефон мен эмес эле, ооба кылам. Өзүнөн татып коюшу киши жакшы. Каерден табат сизди? Эми Кыргыз ата, Боркодон табат. Боркодон табат экенсиз, туугандар. Кыргыз ата. Полторашка экен, туугандар. Өтө чоң нерсе экен. Канча берип атасыз? 100 миң десем 2 миңни беришет. 102 миң. 102 миң. 100 миң берсеңиз 2 миң кошулуп атабы? Болду, болду. Бул канчага чыкмак бул? А? Полторашкабы? Пулу канча экен пулу? 180 кем бар. 180 миң сом кеми бар экен. Bir beyni var. Keyin aytib qo'y. Nuqtadan chimirik qilib ketadi. Sen absalamsingmi? Sen boshqasi marroz debding. Shu juga menen sug'oramiz ketaman. Yo'q, odam hech balasi yo'q. Boshqa bala yo'q. Bitta nuqtadan kidrak. Buni absalamsin, pirmomsin, po'q qo'y marroz deb. Boshsizmi? Bor. Ketdi. Qancha ketdi? Qancha ketdi? 140 mingga. Maşallah. Attım yaşı 7. 6'da. 140'ga satılıp ketdi deb qo'y. Satıldı tuğanlar. Men izlab kelversin. Men tinchroq jotayin. Chalib qo'yingizlar tuğanlar. Bir aylantirib qo'yasiz aka. Geçen bir aylantirib. Yo'q, egasi ne, oğlum? Qanchaga satsa o'shaga satsin, menga baribir, men beraverdim. Hamma atga gap yo'q, Jakshan. So'z yo'q, gap yo'q. Yash qanchada? Qaytib aytay. Bir paylaşan noqtadan sudurak, chemirik qilib ketaman, o'l. Yotib olsang ham ketaverasiz. B qancha ekan B? B 100 ming. 100 ming. Bu toy qancha ekan toy? 80 ming. Toylar qanchadan aka? Bu yoqqa, bu yoqqa. Qanchadan? 40 ming. 40 ming so'm. Yosh ekan biroq. Qanchada o'tasizlar buni? Esi yo'q ekan. Toy qancha ekan toy? 35. 35 ming. Qanchaga chiqdi aka bolasi? 28 ga qilib o'tadi. Ha. Ha, bolta mына жерде. Yo'q, sindi narsaga. Urg'och ekan biroq. Erkak toylar qanchadan aka? 60 ming so'm. Toylar qanchadan aka? Toy, qora toy. 45. 45 ming so'm aka. Qancha berdingiz aka qoraga? 50 ming. Qashqani qanchada o'tasiz aka? 35 ga ham bor. 35. Urg'ochi? Erkak. Erkak. Pul qancha ekan bular? 40 ga ham bor. 40 ga ham bor. Suluga. Qancha bo'lsa aka? 80 ming so'm. 80 ming so'm. Qancha deysiz buni? 45 ming kam. 45 ming kam bor. Qashqa qancha ekan aka? 30 ming kam. 30 ming kam bor. Ya bu boshqacha paroda aka. Puli qancha ekan puli? 80. Kemi bor ekan. Qanchadan bular aka? 80 minglar. 80 ming so'm. Yigirma? 1100.